Bolamni ko'zi ko'riymish, oyi eshityapsizmi? Yo'q. Sizni ko'rligingiz qizimga o'tdi. Sevganimga tegolmagandim. Endi bolam ham ko'r bo'ldi. Hammasiga siz sababchisiz, siz. Qizim, taqdiring ekan-da. Taqdirmas bu, taqdir. Nasl surdi. Siz aybdorsiz. Naslimda borligi sababchi bo'ldi. Bilasizmi? Doston aka ham endi qayda bordi? Bor yo'q qolmaslingga deb. Endi nima qilaman? Qachon sizdan qutulaman? Hatto ko'rligingizni ham menga meros qilib berdingiz, oyi. Qizim, unaqa dema. Opa, oyimga baqirmang. Hammasi qilgan ishlaringiz uchun bo'ldi. Sen aralashma. Nimani ham bilarding? Bolam, sen meni bolam bo'lsang ekan, naslimda bor desam. Seni va Nozimni boqib olganmiz.